Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan men, Sardorbek Umar. Bugun Andijon mashina bozoriga keldik, akalar. Kimda kim kanalda yangi bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, layklarni bosib qo'yamiz, akalar. Bugun qo'ldan kelgancha Cobalt, Gentra, Spark, Damas, Matiz, Lacetti, yana qanaqa aytilmagan mashinalar ham qoldi. Imkon qadar hammasidan syomkasini qilamiz, akalar. Kanal rivoji uchun, akalar, bittadan layklarni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz, akalar. Keyin, akalar, yangiliklarimiz bor. Ushbu videomizni kommentariyasiga Telegram kanalimizni ссылка sini закрепить qilib qo'yamiz, akalar. Avtomashinalar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uyimsiz? Ha. Iltimos, mashinam bor. Bo'ldi, aka, qanaqa mashina? Bo'ldi, aka. Telegram kanalimizga tushirdik, akalar, kommentariyada закрепить qilib qo'yamiz, o'tib oldi sotdilarni bemalol qilaverasizlar, akalar. Birinchi syomkamiz boshlaymiz hozir mana. Next 2 so'ragan obunachilarimizga Next 2 dan boshladik, akalar. Yili nechi buni? Yili 2015. 2015. Yurgani? Yurgani 100, 265 ming bo'ldi. Ha. Краска lari? Краска toza. Краска lari toza. Aha. Buferi ham alishmagan, zavoddan chiqqan. Texnik holatlarichi endi, aka? Texnik holatlari a'lo. Texnik holatlari, yurish turishda kamchilik yo'q. Yo'q. Gazlari bor ekan, a? Bor, aka. Yuztalik. Lyuks konditsioner endi, aka? Lyuks konditsioner. Aha. 1.6 bu? 1.6, aka. Oladi, minadi, bo'ldi. Ha, oladi, minadi. Minadi. Qiziqqanlar bo'lsa. Qiziquvchilarga mana, akalar, balon holatlari. Ichki salonlarini ko'rib o'tamiz mana. 15. Mana. Elonim чехол. Keling, chiqmang, axlat mashinasi. Ortidan ko'rinishlari mana, akalar. Xo'p, 90 talik gazlar bor, aka. Zapaskalari hamma Xo'p. joyida. Запаска lari, домкрат, ключ, hamma yo'q joy-joyida, aka. 2015 da ham oxiri почти 16 da 15 kun kam. 2015 da oxiri. Aha. Bunga qancha so'rayapmiz endi? Buni endi variantga gaplashamiz. 1000 so'm, 2000 so'm puli bor ekan. Ya, variantga gaplashamiz, a? Aha, necha pul narx aytyapmiz bunga o'zi? Bunga agar naqd bo'lsa, 6 atrofida gaplashamiz. Naqd Agar bo'lsa, 6 variant bo'lsa, Aha, necha pul puli borga 1000 1000 yoki 2000 puli 2000 bo'lsa puli bo'ladi. borga kelishaveramiz. Barter nimalarichi, aka? Yo'q, barter. Barterga yo'q, a? Ha. Aha. Shunga hamma yo'g'i joyida, aka. Shuni oladi, minadi, bo'ldi. Oladi, minadi. Holatda yaxshi deyapti. Tiniq deyapti. Benzinga ham, boshqaga ham hamma yoqqa Aha. chiqib. Qayerdagi mashinamiz? Sharxondagi, aka. Sharxonniki. Telefon nomer? 94 Aha. 731 74 70. Aha, ushbu nomerga telefon qilib, yana ham ancha berilmagan ma'lumotlar so'rab olasizlar, aka, mana qiziquvchilarga. Navbatdagi avtomashinamiz, akalar, Next 2. Yili necha endi buni, aka? 2015 yili. 2015. Xo'p, yurgani? Yurgani 171 ming bo'ldi. Полный тонировка, ruxsatlari bor, aka. Aha. Краска larichi endi buni? Bir dona пятно si yo'q, xudo xohlasa, чётко mashina. Texnik holatlari, yurish turish kamchiliklari. Texnik holati a'lo, aka. Gazi bor. Aha. Konditsionerlar zeminda ishlaydi. Konditsionerlari bor ekan. Lyuks konditsionermi endi bu? Aha. 1.5 mi? Gibrid. 1.5 gibrid. Balon holati. To'rtta yangi yumshoq balon. Тонировка holatlarini ham ochib, ichlarini ham Ichki salonlar mana, akalar. Ishi yo'q. Minor. Aybi shu bitta klient bo'lsa, xaridor bo'lsa, sotsa, minib yursa bo'ldi. Тонировка ga qancha ruxsati bor dedingiz? Avgustgacha, aka. Avgustgacha. Gaz ballonlarimiz Gaz balonlarimiz bor. 90 talik a bu? 90 talik. Запаска tankeri, Zapaskalari bor. запаска lari bor ekan. Hol holatlar. Bunga qancha so'rayapmiz endi? Aka, buni 5800 dan ozroq o'tib beramiz. Aha. Faqat naqdga, bo'lmasa bank yo'li bor aka. 5800 dan o'tib beramiz. Ozgina kam bor. Ha. Bermaganimiz bo'ldimi? Bermaganimiz yo'q aka. Endi bozorga chiqdik. Aha. Mashinamiz qayerdiki? Mashinamiz Nefronniki aka. Neftprom. O'zim mingan mashina. Bir qo'l. Dokumenti generallik Generalni ham bo'laveradi. bo'laveradi. Aha. Aha. Telefon nomeri. Telefon nomeri 90 Aha. 757 09 96. Ushbu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumotni olaverasizlar akalar. Xo'p, bu qancha yurgan? Navbatdagi avtomashinamiz Next 2 akalar. Xo'p, ma'lumotini yili necha endi buni? 2010, 1.6 ton. 2010, 1.6 Donus. Xo'p, yurgani kraskalarichi endi. 309 ming yurgan. Aha. Kraskalari qanaqa edi? 20% cha bor ekan. 20% kraskalari bor. Aha. Motor holatlari. Yurish Metan gazi bor turishi ekan. o'ta go'zal aka. Metan gazlari bor. Balon holatlari. Keyin salonlari. Motor ходовой korobkada umuman ish yo'q. Aha. Oladi, minadi. Oladi, minadi. Sarfi yo'q mashina. ...15 diska balonlarda balon holatlari ham zo'r. Zapaska balonlari, ключ hamma yo'q Bor. bitta joyda. Bunga qancha so'rayapmiz endi? 3,5 ming so'rayapmiz. 3,5 ming. Bermaganimizchi? Xo'p. 2800 ga bermadik aka. 2800 ga berilmadi. Berilmadi. Ozmoz bilan kelishamizmi aka? Kelishamiz xudo xolasa. Aha. Telefon Ozmoz nomer? puli borga variantga ham gaplashaveramiz. Necha pul puli borga variant? 1,5 ming, 2 ming puli borga variantga gaplashaveramiz. Telefon nomeri. 93lik 994 23 17. Ushbu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumotni olaverasizlar akalar. Navbatdagi 126 ming yurganman. Madichi kraskasi bor. Puli 5,5 ming. Buni yili necha endi aka? Yili 14. 2014 yurgani qanaqa? 126 ming. Kraskalari? Bitta kriloda bor. Bitta kreloda. Ha. Texnik holatlari-chi? Zo'r aka. Texnik holatlari yaxshi avtomashinamizda. Mana bu akkumulyatori yangi aka. Aha. Yangi qilinmagan. Patronlari tiniq aka. Haqqoniy 126 ming yurgan halol. Qaytib netmagan. Olgan odam bemalol пробег ini tekshirib tura oladi. Motorlari zo'r, расход yo'q. Balonlari yangi 15lik. Xo'p, mana balonlari. Ha. Ichki salonlari Ha. polik tashlanmagan chuqur holatlari mana. Chuqurlari kojinli. Yuztalik metani ham bor. Aha, yuztalik metani bor. Zapaska domkrat, Yangi zapas balon tushmagan. zapaska balonlari tushmagan deyapti. O'ng tarafdan ko'rinishlar. Bunga endi qancha so'rayapmiz? 5,5 mingdan jichot beramiz. Yemaganimiz bo'ldimi? Ash 5000 5200 qilishyapti. Berilmadi. Ha. Aha. O'zi bitish Necha qo'shsalar beramiz. Ha, ozmaz. 5 teprog'iga beramiz xudo xohlasa. Variant bank bar. Yo'q, ash faqat naq yo barter. Aha. Damasgami, Matizgami Barter bo'laveradi. Qayerdagi mashinamiz? zo'radik. Aha, telefon nomeri. 93lik. 443 443 53 15 93lik. Nomerlarga telefon qilib yana ham batafsil ma'lumot olaverasizlar. Xo'p. Navbatdagi Next 2 avtomobilimiz. Xo'p, buni endi yili necha endi aka? 2013 yil buni. 2013. Yurganicha aka? 264 ming. 164 ming. Nimasichi kraskasi aka? Kraskasi ikkita eshigini moldini pastida petno bor. Texnik holatlari? Xudo xohlasa hamma yo'g'i yaxshi. Mashinani ko'rsatib, ustasiga tekshirib olishaveradi. Yo'q, gazlari bor, konditsionerlari bor. Konditsionerlari bor. Motorimiz 1.6. 1.6 lyuks konditsioner. Konditsioner. Kecha motorlarni ustasiga tekshirtirib olsak, kecha oldik bu mashinani. Texnik holatini hamma yo'g'i. Xolos elektrika tekshirtirib olsin. Ichki Salonlar akalar mana. Zapaska balon hamma yo'g'i. Zapaska balon bor aka. Aha. Damkirat, balon kulishlari bor. 100 talik temir metan. Gazlari. Bunga qancha so'rayapsiz endi? Buni aka 4300 deyapmiz. Kami bor. 4300 hamma bor. Bermaganimiz bo'ldimi aka? Buni 36 berdi bugun bozor aka. 36 ga bermadinglar. Yo'q, unga bermadi. Kechki bozor telefon qilishsa, Bu endi o'zi olgan narximizdan chiqasi. 4 atrofiga beramiz. 4 atrofiga Shuni kelishadi. obunachingiz bo'lsa aka tushib beramiz. Aha. Barter nasiya savdo bor. Bank so'rashmasin. Mansur. Nasiya savdo Andijon shahariga aka. Telefon nomeri. 90lik 621 43 61 aka. Ushbu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumot olaverasiz. Davom etamiz. Navbatdagi avtomashinamiz akalar. Yili necha yil bunaqa? Bu 2014 aka. 2014 yurganichi bunaqa. 298 ming yurgan. Kraskalari? Bunda ham bitta eshigi moldini pastida bor. Kiringlarda kapot uchida petno bor. Yurgani qanaqa buni? 298 ming yurgan. Bu yevro aka. Yevro variantimi? Yevroga chiqqan ekonomizer aka. Sons motor, konditsioner, ekonomizer hamrohi bor. Ekonomizer, konditsioner. Rasxod ozroq endi, Ha, rasxodni ozroq ozaytirib beradi. Ozaytirib Ekonomizerlar. Buni yengilroq qilib beramiz aka. Aha. Balon holatlari, balonlari ham yaxshi ekan, a? Salonlar yaxshi, xudo xohlasa. Ichki salonlari akalar. Polik, yelorim, chexol. Kolonkalari ishlaydi aka. Xudo xohlasa aka. Zapaska balon, damkirat, hamma yo'g'i joy-joyida aka. Zapaskasi hozir yo'q. Zapaska so'rasa qilib beramiz aka. Obunachingiz bo'lsin, chiroyli qilib beramiz. Zampirat, mampiratlari. Buni ham qancha so'rayapmiz endi bunga aka? Buni aka 36 berishsin. 36 ga berib 3600 ga 2014 mashina, butun mashina 36 ga beramiz. Berib yuboramiz 36 ga. Xudo xohlasa. Variantga buni ham kelsa bo'ladi. Nasiya savdo bor Andijon shahariga aka. Telefon nomeri. 90lik 621 43 61 aka. Ushbu nomerlarga telefon qilib, Telefon yana ham qilishaversin aka. batafsil ma'lumotlar olaversin. Bo'ladi. Xo'p, akalar, navbatdagi Nexia 2. Buni yili necha endi aka? 12 yili. 2012. Kraskalari qanaqa endi? 20% kraskasi bor. 20%. Bunaqa kaltagi yo'q, a? Yo'qlar yo'q. Ha, yurganichi? 401 ming. 401 ming. Texnik holatlari qanaqa? Motor Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Oldini ham ochib ko'rasiz. Bu balon holatlari. Xo'p. Texnik holatlari yaxshi. Yaxshi, texnik holati yaxshi. Motorimiz qanaqa? Gibrid motor. Gibrid-da bu. Gazlari bor ekan. Gazlari bor. Xo'p. Ichki salonlari. Orqa salonlar ekan. Hozir boshlanishga 300dan berib turadi, 9 oy. 10 oyda hamma Gazimiz nechtalik endi aka? 100 talik. Ustalik. Lacetti Nexia yoki Cobalt kerak edi o'g'lim. Yoki bor. Xo'p. Gaz ballonlarimiz 100talik. Zapaska Bor zapaskasi. zapaskalari bor ekan. Kirish domkratlari ham bor a? Damkrati yo'q o'zi kerak. Bunga qancha so'rayapmiz endi? 4300 so'rayapmiz. 4300. Kam bor. Kami bor. Bermaganimiz chi aka? Ha? Bermaganimiz. Necha pulga bermadik? 3,5 ga bermadi. 3,5 ga berilmadi. Kechki bozorda beramizmi aka? Telefon qilsa. Picha ochiqroq bo'lsa beramiz endi. Aha. 3,5 tepasiga kelishamiz. 1-200 bilan kelishamizmi aka? Gaplashamiz. Variant bank barter. Yo'q, variant bank yo'q. Qayerdagi mashinamiz? Asakalik. Telefon nomer? 94 387 18 83. Ushbu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumotlar olaverasiz aka.